Sashaga. O Sashaga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abu, qo'lam temir bo'lib ketdimi deyman a? Muhimi yuragi temir bo'lmasa bo'ldi. Sashaga. Ish bor edi, vaqt bormi? 10 kunlardan keyin kelasan, vaqt yo'q edi. Ilojim bo'lsa zo'maydi aka. Zarur ish. Bo'pti, uni instrumentlar ol. Yosh bola chirib qo'yasanmi kim biladi? Yur, tezroq yur, vaqt yo'q. Ah, короче, shunaqa o'g'inlikdan olib kelasan, 3ga 1, 4ta olib kelasan, 5ta. Qash aka, Qash aka, mana uni o'zing yamish kerak, bugun o'g'inlik nima kerak? Ha, bo'lmadi. Ha. Mashinami? Yamish. Ha, shu mashina. Короче. Bo'ladigan mashina. Sizlar asmi o'zi bir Sashaga? Nima deysiz? Xolising Malibu qilib beraman. Taksi qatlab yuraversa, Sashakaga duo qilaverasan. Nima qilyapsiz? Sashaga. Короче, moyini almashtirish kerak, 10 ta 5 ta smita bo'yib, o'yib yoshlari bor ekan. Qilish kerak. Ichini ham bersangiz bo'ldi bizga. Ha? Nima edi? Motor Sashaga o'zi. Tuzatasizmi buni? Bir uraman hozir. 30 yillik tajribam bor. Sashaga, o'z Sashaga. Sashaga! Choy ichasizmi choy? Choy ichmaydi Sashakang. Sashakang o'zini ichadigan narsasi bor.